بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. محترم أهل إسلام، أهل إيمان، عزيز مؤمن مسلمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله كه حمد و سنا لر بسن. يرتكن رب مزگه شکران لر مز بولسن. رجب نمو مبارک جمعه لر برچه مزگه خیرلیک برکات لگوسن. محترم ازلر، Allah-u Tebarek ve Teala'nı bir yetken nimetleri, sizge bizge nasip etken bu kuntullerini içi de heyecanlı lahzelerini alem başından geçirmekte. Kure-i zeminli bir tamamını uruş. Bupturgen bose bir tamamı da herhil belayı apatlar bupturgen bose bir tamamı da türlük tümen keselliler. Xitoydan chiqdi virus baloy ekan, kelyapti ekan Xitoydan. Bekor aytibsan, balo Xitoydan kelmaydi, balo Allohdan keladi. Ahli sunna va jamoaning e'tiqodiga ko'ra buni kim yaratgan deb so'rasalar, bilmadim desa, buni kim yaratgan deb so'rasalar, bilmadim desa, shuni iymoni yo'q degan. Birodarlar, Allah-u Tebarek ve Teala her nersene yaratken Allah'tır. Şunu katarı da keselini hem virüsünü hem başkanı hem hemmesini Allah yaratken. Neme uçun insaniyetke buna kadar belalar keledi. Bunun sebepleri neme bunu? Bu dünya dünya buptu ki buna kadar belalar cüde kop kegen. Elhamdülillah bizi yurtimiz tinç. Allah'ın bizge kop nimetler bergen. Birodarlar, biz ertalabdan kechgacha shu mehnat bilan, ibodat bilan, shunaqa ishlar bilan shug'ullanamiz. Lekin olamda bundoq emas. Davlatlarda urush to'xtamagan. Alloh taboraka va taolo oyatida aytadi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. أي insanlar, sizlerge ne musibetlerini yübergen bolsam, özingizni qolingiz bilan qilgan işleringiz üçün yüberdim. Neki musibetler yetken bolsa, sizlerini kolingizden kelgen narsalar uçun yuverdim. Lekin onu kopuna afu ettim. Kopu afu etildi. Etibar verin. Tafsirde etken ki Şura Suresi 30. ayet. Şura Suresi 30. ayet. Tafsirde şuna kadar manalar var. Ey adam balası, Allah tebarek ve teala'nın şuna kadar bir hitabı var eken. Ey adam balası, sizler qilayotgan günahlaringizni ba'zisiga gina balo yuboraman, ba'zisigina azob yuboraman, ba'zisigina azob yuboraman. Agar sizler qilgan ishlaringizga to'laligicha agar men jazoni bersam, qiyomatgacha hayot bo'lmaydi deydi. Alloh tabarak va taolo bandalarini ba'zi gunohlariga yuborar ekan. Hazil işler kılıyaptı mı bendeleri? Bir vakiyeler bugün bu tarihte meşgurdur, malumdur. Braderler, şu keselliklerini dünya ahli, tabipler, mutakassislerini fikrine göre bu kesellikler naorastalik, paklikke ehemmiyet kılmasligi. Yana halol harom deb belgilab qo'yilgan muqaddas kitoblarimizda umumiy an'anaviy yemaklardan insoniyatni chiqishi, chetlanishi. Nima qimillasa shuni yiyapti. Ovoholanki u kitoblarda qaysi birini yeyish mumkin inson uchun,
qaysi birini yeyish mumkin emas inson uchun u aytilgan edi. Ya unaqa jin emas, ya unaqa ahmoq emas. Mashinaga benzin quyyapti-ku, suv quyib yubormayapti-ku. Bir narsalar quyib yubormayapti-ku, benzin quygin bunga. Shunda yuradi debdi. O'shani qilyapti-ku. Xuddi shunga o'xshash inson Alloh halol qilgan narsalarni iste'mol qilishi, harom etgan narsadan chetlanishi va umuman payg'ambarlarni aytgan Alloh taborak va taoloni ko'rsatgan yo'liga yurib o'zini hayotini saqlab qolishi nazarda tutiladi. Hikoya. Hazrati Nuh alayhi salatu va salom Allohning farmoni bilan, demak Hazrat Nuh alayhi salatu va salomga demak Allohning farmoni yetdiki kema yasamoqligini. Nuh alayhi salatu va salom kema yasashga kirishdilar. Yana bu yerda farishtalar ham yordam bergan deydi, boshqa hatto chertyojini uni haligi kemalarini ko'rinishlarini farishtalar chizib bergan, shunaqa gaplar bor. Endi keling, Nuh alayhi salatu va salom haligi mashhur kemani yasadilar. Yasasalar qavm ustilaridan kulishni boshladi. Vo dedi, jinniydi dedi. Mana kema yasab qo'yibdi cho'lga dedi bu dedi. Birorta insoniyat ko'rganmas cho'lga kema yasalganini. Buni endi kim, juda katta narsa endi u. Insoniyat unaqa kemani ko'rmagan. Bu ham yetmagan edik. Odamlar Hazrat Nuh alayhi salatu vasallamni ustilaridan kulganlar yetmagan edik. Endi istehzo qilishga, mayna qilishga o'tishdi haligi qavm, haligi odamlar. Mayna qilgani Hazrat Nuh alayhi salatu vasallam peshona terlari qilib haligi kemani yasab qo'ysalar, odamlar o'sha kemaga chiqib hojat ushata boshlashdi. O'sha yerga borib bavul qilgan, o'sha yerga borib hojatini chiqargan. Hazrat Nuh alayhi salatu vasallamni istehzo qilish, ustidlaridan kulish maqsad. Hamma yoq cho'l, hamma yoq joy. Hazrat Nuh alayhi salatu vasallam bundan shikoyat qildilar. Allohim, bu qavmni qilayotgan ishlari o'zingga ma'lum. Alloh tabaraka va taolo sabr et dedi va bir kasallik yubardi. U kasallik shunaqa kasallik bo'lib chiqdiki, o'sha kemani ichidagi o'zi qilgan axlatni yesa tuzaladigan qilib qo'ydi Alloh. Shu bilan Hazrat Nuh alayhi salatu vasallamning kemalarini yalab yulqab qo'yishgan ekan. Mo'minlar, musulmonlar, payg'ambarlarni aytganiga kirmasak biz, ularni yo'llanmalariga yurmasak, biz ham o'sha noma'qul ishlarga insoniyat duch bo'lib qoladi. O'sha ko'chaga kirib qoladi. Yo Alloh taboraka va taoloning aytganini qilasan, ergashasan, to'g'ri hayot kechirasan, yoki o'shnaqa hayotni o'zingga olib olasan. Yana bu yerda aytilyaptiki, وروي ابن ماجه والبيهقي عن عمر رضي الله عنه حضرت ابن ماجه و امام بيهقي شعب الايمان kitoblarida حضرت عمر رضي الله عنه ning bir hadislarini حضرت payg'ambarimizdan keltirganlarini aytadilar. لم تظهر الفاحشه في قوم حتى يعلنوا بها الا في شهر فيهم الطاعون والاوجاع التي لم يكن مضت في اسلافهم. Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytadilar, Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat etdilar. Qayerda fahsh qilinib oshkor bo'lsa, fahsh degani yomonlik degani. Butun katta gunohlar, kichkina gunohlar fahshga oiddirlar. Katta gunohlar, kichkina gunohlar fahshga oiddirlar. Zino, o'g'irlik, yolg'on, firib, shunaqa ishlar qayerda chiqsa va oshkor bo'lsa, yoyilsa, birodarlar, gunohlarni pinhon qilgan odamlar ham bo'lgan, shunaqa qavmlar ham bo'lgan, birov ko'rmasin deb qochib quvib yurib shunaqa yurganlar bo'lgan. Lekin qachon oshkor bo'lib odamlarni ichiga tarqab ketsa, shunaqa holat bo'lsa, shunaqa paytlar, shunaqa vaziyat bo'lib qolsa,
mana shu joyda insoniyatga vabo kelar. Vabo kelar insonga va unga ochlik kelarki, u ochlikni undan avvalgilar ham ko'rmas. He birodarlar, fahsh tarqasa, zohir bo'lsa, u yoyilsa vabo kelar ekan. Vabo, endi bu yerdagi vabo taun deydi. Taun. Taun haqida rosa gap ko'p. O'shunaqa dardi bedavolar kelar ekan, ocharchiliklar turar ekan, bunaqa qiyinchilikni o'tganlar ham ko'rmas, shunaqa balolarga duch bo'ladi degan hadisni aytgan ekanlar. Yana waruya Abu Ya'la wal Hakim wa sahahahu wal Bayhaqi an Buraydah radhiyallahu anhu qol Imom Abu Ya'la wal Hakim rahmatullah alayhilar sahih deb aytishibdi. Imom Bayhaqi ham o'zlarining kitoblarida keltiribdilar. Buraydah radhiyallahu anhu aytadilar, Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat ettilar. ما ظهرت الفواحشة في قوم إلا سلط الله عليهم الموتى. Bir qavmda agar fahsh yomon ishlar oshkor bo'lsa, ko'paysa, Alloh taboraka va taolo o'shal qavmni tepasiga o'limni musallat qiladi. O'limni olib kelib qo'yadi. Farqi yo'q, u vabomi, koronavirusmi, boshqami. Xulosa. Muhtaram azizlar, tavba istig'forlar aytar edik-ku, endi ko'proq aytishga to'g'ri keladi. Har kuni tavbani, tazarruni kanda qilmaslikka to'g'ri keladi. Tillarimiz bilan, dillarimiz bilan bu baloyi ofatlardan Allohim asrashini so'rashimizga to'g'ri keladi. Hazrat Imom al-Buxoriydan Al-Adab al-Mufrad asarlaridan Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislaridan biri Saydil istig'for haqida Allohumma anta robbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu أبوء لك بنعمتك وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وأعوذ بك من شر ما صنعت رواه البخاري سيد الاستغفارني باشقاچا اسلوبلاري بار باشقاچا سوزلار بلان مناشا اينان سوزلار كو بعضي سوزلار بعضي سوزني алдыдан ёки орқасидан келиб қолган жойлари бор лекин маъно битта маъноси Allohim, sen Robbimsan, men bandangman. Allohim, sen meni yaratgansan, gunohlarni men qilganman. Ne'matlaringni tan olaman, gunohlarimni ham tan olaman. Uni kechirgin. Allohim, sendan o'zga gunohimni hech kim kechirmaydi. Qilgan ishlarimni yomonligidan o'zingdan panoh so'rayman, deb Kim ertalab 3 marotaba, kechqurun 3 marotaba aitsa, o'shani gunohi kechiriladi. O'sha kuni olamdan o'tsa jannatga kiradi debdilar. Birodarlar, tavba qiladigan payt keldi. Istig'for aytadigan payt keldi. Ko'rmayaptimi inson nima bo'layotganini? Payg'ambarlarga ergashadigan payt keldi. Payg'ambarlar nimani? Payg'ambarlar qo'limizni yuvishni o'rgatdilar. Abu Hamid G'azzoliy aytadilar. Namozdan oldin tahorat qanchalar zarur? Ya, nima savol bu? Namozdan oldin tahorat qanchalar zarur? Ya, umuman tahoratsiz namoz bormi? Tahoratsiz namoz o'qib bo'ladimi? Albatta o'qib bo'lmaydi. Birodarlar aytadilar-ki, Abu Hamid G'azzoliy, xuddi tahoratsiz namoz o'qib bo'lmaganidek, qo'lni yuvmasdan oldin ovqat yeb bo'lmaydi deydilar. Nuqul Aqiqa qilaman, aqiqa qilaman, domla aqiqa, aqiqa, aqiqa sunnat, aqiqa. Birodarlar, sunnatlarning eng kattasi qo'lni yuvmoqdir. Sunnatlarning eng oliysi qo'lni yuvmoqdir. Qo'lni yuvishlikni tark etishlikni otini makruh deydi. Makruh juda ham uyat so'z bu. Odobsizlik degani.
betamizlik degani. Insoniyatga qachon qo'l yuvishni o'rgatamiz? Qachon o'zimiz qo'l yuvamiz? Qolganlardan talab etamiz, qolganlarga tavsiya etamiz. Bu payg'ambarlardan sunnat emasmidi? Yana ba'zi joylarda hatto ibodatlar, ommaviy ibodatlar qilinishi to'xtatilganligi haqida gap boryapti. Xususan Eronda. Jamoat namozlari, juma namozlari. Bu bir zaruratdir. Bu bir zaruratdir. Avvalgi jumalarda ham aytgan edik karantin haqida. Karantin bu islomdan chiqqan narsa. Birodarlar, agar shunga to'g'ri kelsa, Xudo ko'rsatmasin, shunaqa bo'lib qolishi mumkin. Lekin mana shu muloqot qilayotganda ham shariatimizni odoblariga rioya etilsa yaxshi bo'ladi. Eslatib o'tamiz. Ko'rishmoqda ikkita masala bordir. Odam odamga ko'rishganda, musulmon musulmonga ko'rishganda ikkita masala bor. Uchinchi masala yo'q. Ikkita. Birinchisi assalomu alaykum musofaha qiladi. Musofaha degani qo'l bilan ko'rishish. Ikkita qo'lni uzatib ko'rishadi. Buni bir kunda bir marta qiladi. Bir kunda ikki marta musofaha qilish makruh. Namozga keldi, ko'rishdi. Ertalab bomdodga keldimi, peshinga keldimi, ko'rishdi. Asrga borganda yana ko'rishmaydi. Bir joyga kelganda ko'rishdi, chiqayotganda yana ko'rishmaydi. Hadib qo'lni ushlamaydi. Bu odob bu. Bu birinchisi bu. Ikkinchisi muonaqa. Uni 3 kunda bir marta qiladi. 3 kunda bir degani 10 yelkani 10 yelkaga bitta uradi. Shuni otini muonaqa deydi, birodarlar. Musofahaga, muonaqaga e'tibor qiladigan paytlar keldi. O'rtada me'yorni saqlaydigan holatlar keldi. Aslida u me'yor, aslida bu karantin emas, birodarlar. Ana shu me'yorlar, ana shu sunnatlar bizni salomatligimizga foyda ekan. Ey Allohim, haq janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlarimizni yetkazgin. Ul zoti va barakotni Allohim shafoatlardan barchamizga nasib etgin. Yurtimizni va butun olamdagi mu'minlarni o'zing asragin. Bu baloyi ofatlar judayam bir katta bir hajmlarda bo'lar ekan. Bu haqida hobam kobam aytilgan ekan, kitoblarda yozilgan ekan. Ulug' odamlarga ham shunaqa bir balolar tegib qolgan ekan. Allohim, yurtimizni va mu'min musulmonni, butun dunyodagi mu'min musulmonni panohingda asragin.